videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz agar kanalda mehmon bo'lsangiz albatta kanalga obuna bo'ling salom muxlislar ushbu video tarixdagi eng ko'p mablag' sarflangan oltita multfilm haqida birinchi sherik 2. sarflangan mablag' 150 yuz ellik million aqsh dollari qiziqarli va kulgili voqealar rivojidan tashkil topgan multfilmning ikkinchi qismida qahramonlarga yulduzlardan Mike Myers, Eddie Murphy va Cameron diaz ovoz bergan Shrek 2 ekran yuzini ko'rgan ilk dam olish kunlarining o'zida 108 million aqsh dollari daromad keltirgan ikkinchi qahramonlar shahri sarflangan mablag' 165 million aqsh dollari multfilmga sarflangan mablag' miqdori ko'pchilikni hayratga solishi ajab emas lekin raqobatdosh tomoshabin e'tiborini jalb qilish uchun maksimal harakat qilmaslikning iloji ham yo'q ikki ming o'n to'rtinchi yilda taqdim qilingan multfilm eng yaxshi to'liq metrajli animatsion film nominatsiyasi bo'yicha oskar mukofotiga loyiq topilgan uchinchi ralf sarflangan mablag' bir yuz oltmish besh million aqsh dollari multfilm premyerasi ikki ming o'n ikkinchi yilda bo'lib o'tganiga qaramay uning ustida saksoninchi yillarda ish boshlangan ushbu fakt mazkur multfilmning disney tarixidagi eng uzoq muddatda ishlab chiqarilganidan darak beradi ajratilgan byudjetdagi mablag'ning asosiy qismi texnika uchun sarflangan bo'lib aynan ralfda ilk marta virtual kino olish tizimi sinovdan o'tkazilgan to'rtinchi tepaga multfilmi sarflangan mablag' bir yuz yetmish besh million aqsh dollari multfilm qahramonining uyi bilan birga janubiy amerikaga uchishini tasvirlash uchun rejissyor piter dokter piksarning o'n bir nafar rassomi bilan birgalikda venesuelaga jo'nagan ishonarli chiqishi va chizmalar aniq bo'lishi uchun jamoa ancha ter to'kishiga to'g'ri kelgan voqealar rivoji mukammal bo'lishi uchun fizik qonuniyatlar inobatga olinib renderman dasturidan foydalangan holda o'ziga xos multfilm yaratilgan beshinchi jumboq multfilmi sarflangan pul miqdori bir yuz yetmish besh million aqsh dollari ushbu multfilm bir vaqtlar Steve jobs tomonidan asos solingan Pixar kompaniyasining ijod mahsuli hisoblanadi syujetga ko'ra qizaloq ongidagi hissiyotlar odamlar ko'rinishida bo'ladi ularning emotsiyalari ranglari va harakatlarini mukammal ifodalash kompaniyaga 175 million aqsh dollariga tushgan 6 koko siri multfilmi sarflangan pul miqdori 175 million aqsh dollari mazkur multfilm ham piksarga tegishli kompaniya kompyuter animatsiya rivojiga kino sanoatidagi boshqa kompaniya yoki studiyadan ko'ra ko'proq hissa qo'shgan hisoblanadi kompaniya arsenaliga mansub eng muvaffaqiyatli ijod mahsulidan biri koko siri multfilmi hisoblanadi multfilmda animatsiyada tasvirlash murakkab bo'lgan ikki vazifa skelet va voqealar rivoji aks etadigan tun qismini aniq va tiniq qilib aks ettirish uddasidan chiqilgan